Simental buzoqni originali номер один i. 20 kunlikdan 3 oygacha bo'lgan simental buzoqchalar, 11 ta erkak, 9 ta g'unajin. O'ta chiroyli narxda. Vodiyda turibdi. Vodiyda. Inshaalloh qayerga tortaman desanglar ham, спокойный o'rtada. Uzoqda emas. Narxini oxirigacha ko'rsanglar bilib olasizlar. Videoga bir like bosib, bu videoni simentalni originalini qarab birgalikda yuborib qo'yinglar. O'zbekiston ichida chiroyli narxda kim agar mol sotmoqchi bo'lsa, bizga aloqa chiqishlari mumkin. Narxi просто bomba. Telefon nomerlari ekranda bo'ladi. Telefon qilib so'rashlaringiz mumkin bo'ladi. Simental buzoqchalar narx-navo osmon bo'lib turgan vaqtda sizlarga men chiroyli narxda taqdim qilaman. Yana shu xalqni o'ylagan holda, inshaalloh, Xudo xohlasa. Bularni 20 kunligidan to 3 oygacha variantlari bizga bugun kelib tushdi. Aytganimdek, 11 ta buqa, 9 ta g'unajin. Общий 20 ta bor. Общий 20 ta. Inshaalloh, Xudo xohlasa. Nimasi ham, lokatsiyasi ham o'rtada, vodiyda. U chetda emas, qiyin emas olib ketishingizga, ya'ni. Siz uchun juda ham foydali. Yana 3 oy, 4 oy boqib, Xudo xohlasa, 5 million yana foyda ko'radigan varianti, inshaalloh, Xudo xohlasa. Laykni bosasiz, simental buzoqcha, g'unajin olaman deb birgalarga yuborib qo'yasiz. Narxi просто shokolad narxda. 23 million bir joyga, 25 million tanlab olishga. Nima deysiz, qani? Kommentariyga fikringizni qoldiring. Telefon nomeri ekranda, aloqaga chiqaringlar. Mashalloh deb yozib qoldirish nasib etsin. Hammamiz uyimizga kamida 10 ta, 20 ta bunaqa buqalardan bo'lsin.